Qoch, uchama, uchama, uchama. Hozir uchiraman men senlarni. Senlarga gilamni yuvdiganmidi? Mana suv olib keldim. Sirrini uchirding. Chak! Devlet, bo'lga o'xshamay. Uy! Uka, tur, gilam yuvaylik. Kosa bilan yuringlar, zo'r ketadi. Mana, mana, mana. Qochiraman, suvni qochiraman. O'yin qilma, bola, go'sht gilang deyman hozir. Oyog'im ko'pik bo'ladi. Ko'tarlaring. G'o'zapoyani yana ustiga yoylaring. Qaytishda kattaxonim tuxumlarni yig'ishtirib kellaring. Bo'l, nechta ekan? Ikkita. Bitta. Ikkitami, bittami? Bir yarimta. Qaramaysan. Berdim-ku. Ana, endi pichoq chiqolmadida bu yerda. Ey, lamillama yuray. To'g'ri yuribman-ku. Ha, chuqurroq, chuqurroq suqinglar, bo'lmasa chumchuqlar yeb ketadi. Tez, tez. Bitta ish bersa tualetga kirib oladi, endi bu chiqmaydi. Chiqolmanki. Tezlash. Ana endi hech balo qo'nmaydi. Mana. Ana bor ekan-ku. Rahmat, ertaga chiqarib beraman, jiyan. Ona, Qaramon tog'am ketman so'rab chiqdilar. Dadangga aytmasdan hech kimga hech narsa berma. Ibi. Berdingmi? Sen kuchuk beparosat!